Assalomu alaykum, do'stlar. Metamaster Uzda navbatdagi mashinamiz Nexia 3. Kimga agar arzon variantda установка kerak bo'lsa, установка qilib beramiz. Bunga qo'yiladigan jihozlarimiz 65 talik silindr, propan установка qilib bermoqdamiz. Arzon variantda narxlari. Bunga qo'yilgan jihozlarimiz LED 600, Stak Gofas 200 miya bo'lgan. Qo'yilish jarayonlari Nordic итальянский o'xshash yaxshi ideal reduktorimiz чётко chiqadi va 01 o'xshash stak форсунка miz. Bu ham juda uzoq xizmat ko'rsatadi va одноразовый Fagmin original shlanglari bilan bo'ladi установка. Orqa qismiga 65 talik silindr qo'yib beramiz. Ideal qilib ko'rishlaringiz mumkin. Kimga agar mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.